Nur ekranıdan Ramazanlı hoş xabar. Kelibotqan mubarak Ramazan ayimizni texmo ma'nilik o'tkazish uchun Nur ekranini nurg'un izdinish va tayyorlik qilish orqali bir qancha noposlik kitoblardan foydalanib, payg'ambarimiz hayotidan bugungi kunimizga nazar nomliq 28 qismliq programmani tayyorlab chiqqan bo'lib, bu programmada Muhammad alayhisalomning hayoti ixtiyom va tushunishli uslub bilan huzuringizga sunuladi. Mazkur programmada payg'ambarimiz Muhammad alayhisalomning hayoti nuqul tarixi sifatida emas, payg'ambarimizning hayotidan bugungi kunimizda o'g'inish kitigishlik bir qism dars va savoqlar Mazkur programma Ramazanning tunji kunidan boshlab har kuni bir qism Nur ekrani YouTube kanalida tarqitilishga boshlaydi. Mazkur programmadan vaqtida xabardor bo'lish uchun Nur TV nomidagi YouTube kanalimizga a'zo bo'lishni unutmang. Qur'on ayi bo'lgan Ramazon ayini terik Qur'on Muhammad alayhisalomning hayotini o'rganish bilan texmo ma'nilik va ahamiyatli o'tkazaylik. Taqozolik bilan Ramazonni ko'rishaylik. Hurmat bilan Nur ekrani. Go'zal yuzlik gul Ahmadim. Gül Ahmedim, canda canan Muhammedim, kurban bulsun canım tinim, yollarınga Gül Ahmedim, Gül Ahmedim, Gül Ahmedim, canda canan Muhammedim, kurban bulsun canım tinim, yollarınga Gül Ahmedim.